28 yoshimda turmush o'rtog'imni yo'qotdim. Yakka yagona o'g'lim 30 yoshida vafot etdi. Hayhotdek uyim, joyim bo'lsa-da, lekin bugun ming afsuski yolg'izman deya bizga murojaat qilgan bir ayol qismati haqida gaplashamiz. Boshladik. Assalomu alaykum. Bugun bizga murojaat qilgan ona xonimizning ismlari Munavvar Rahmatova bo'ladilar. Bekobod shahridan murojaat qilganlar. Assalomu alaykum. Munavvar opa, xush ko'rdik studiyamizda. Bilaman, hattoki bu yerga chiqquningizga qadar ko'z yoshlaringizni tiya olmayapsiz. Buni sababi bor, tushunyapman. O'sha voqea xayolingizdan o'tyapti, to'g'rimi? Qaraganimda yolg'iz qoldim deb bizga murojaat qilgansiz. Keling, bir boshidan aytib bering, nima bo'ldi o'zi? Taqachiga turmushga chiqdim. Endi turmush o'rtog'im erta vafot etdilar. Yosh bolam bilan qoldim. O'qitdim, ishlatdim. Uyli joyli qildirdim. Siz 28 yoshda turmush o'rtog'ingizdan ayrilgansiz, to'g'rimi? To'g'ri. Keyin o'g'lim o'ylantirdim. O'zimizdan ko'paydik. Bir o'zingiz. O'zimizdan ko'payib ana qildik. Keyin o'g'limni zavodda direktor o'rinbosari yordamchi qilib Bekobodga ishga yuborishdi. Endi ona yolg'iz qolmayin deb bizani ham olib ketdi o'tdi. O'sha uylangandan keyin. Uylangandan, bola chaqali bo'lgandan keyin, saldan keyin o'g'lim vafot etib qoldi. Nima sabab vafot etdi? Ko'chada ketayotganida endi hali o'g'rilar deydimi, narkomanlar deydimi, puliga, telefoniga qamoqdan chiqqanlar, hali ishi ochilmadi. Xullas, uchta jo'jo birda jon bolalar bilan qoldi. O'ldirib ketishdi. O'ldirib ketishdi. Saldan keyin kelinim, shu uyni menga o'tkazib bering. Dudunga dars tinglaymi, daryanga qilib o'tkazdim. Bu ya'ni shu Bekoboddagi uyimi yoki Taqachidagimi? Taqachidagi uyni. Bitta endi bolalarga bog'chasiga, maktabiga borishga qulay Bekobodga qaraganda, 8 sotuvli hovlida bitta o'zim yakka yolg'iz qolib ketdim, ya'ni Bekobodda. Bekobodda. Kelinim uchala bolasi bilan alohida chiqib, loqal xabar ham olishmaydi. O'zim qayoqda joyda. To'g'ri, yolg'izlik xudoga, lekin har gal yolg'iz qolishim charchadim. Mayli, xudo o'zi kechirsin. Xullas, bolamni yodgorliklar, ularni ko'rgim keladi, sog'inaman. Noqil yuvarmaydi, mayli bir kosa ovqat kimlardan qolmaydi, beganiga ham beriladi. Shularni sog'inaman, bitta o'zim ham qo'rqaman, ham yolg'izlik. Munavvar opa, bilaman yerangizni yana yangilayapmiz. Kechirim so'rayman. Hozir nabiralaringiz 3ta deyapsiz. 3ta, bir o'g'il. Yoshi nechi katta? Kattasi 5-sinf sinfda o'qiydi. Kichkinalari, eng kichigi hali bog'chaga boradi. Kelin nimaga kelmaydi? Bolalarni nimaga jo'natmaydi? Umuman kelmaydimi yoki jo'natib turadimi ba'zi-ba'zida? Yo'q, umuman bilmaydim men. Shu dars tvinni qilib xato qildimmi? Nima qildim o'zim ham bilmayman, lekin o'g'lim bor edi. Unaqa ya o'lib ham ana qilmadi, lekin siz og'zi sanga bormay o'zini olib qochib yuraverardi. Endi umuman kelmay qo'ydi. Xabar ham olmaydi. Xabar ham. Bir o'zingiz qiynalmayapsizmi hozir? Endi qanaqa yolg'izlik xudoga, lekin hamma qatorida. Qudalaringiz bormi? Bor, endi ularga nima deb aytaman? Urug'larim ham ko'p o'tib qolishgan. Qarang, hozir bilishimcha siz yashab turgan Bekobod o'g'lingizni nomida bo'lgan. Bekoboddagi hovli hozir siz yashayotgan, to'g'rimi? Taqachidagi sizning nomingizda bo'lgan, keliningizga o'sha o'tkazib berdi. Darstimni daryanga qo'yib berdim. Ha, endi qarang, sizga murojaatingiz bo'yicha o'sha hozir yashab turgan joyim juda katta, uyim, hovlim katta. 8 sotuq deyapsiz. Bir o'zimga kattalik qilyapti. Qo'rqayapsiz. O'sha yerni sotish niyatidasiz, to'g'rimi? Sotib kichikroq uy olmoqchisiz, kvartirami, to'g'rimi? To'g'ri. Nima uchun sotolmayapsiz? Keliningiz qarshilik qilyaptimi? Yo'q, endi to'g'risini aytsam, hozir maklerlarga ham ishonish qiyin. Aytadigan gap emas-u, ko'p voqealar eshitganimdan keyin ham undan ham qo'rqaman ko'chada qolib ketmaslikka. Endi shu birga yashasin. Assalomu alaykum. Siz ro'yxatda qayerda turasiz o'zi? Taqachida. Taqachida turadigan bo'lsangiz, agar keliniz
sizni yo'qlamayotgan bo'lsa, xabar olmayotgan bo'lsa, siz taqachidi uyingizga bemalol kirish huquqingiz bor, u yerda yashash huquqingiz bor. Boshqa joydan uy olishingiz kerak ham yo'q. Haqiqatda Bekobodda turmush sharoiti nisbatan Toshkentga qaraganda siz endi o'rganib qolgansiz. Nisbatan yomonroq bo'lganligi sababli bemalol uyingizni sotishingiz mumkin. Uni sotib, pulni belingizga mahkamlab, tegishli idoralarga murojaat qilib turib, o'zingiz shu uyingizga ro'yxatda turgan joyingizga yashashga kiritib qo'yishni so'rashingiz mumkin. Kiritib qo'yish so'rashlar mumkin, lekin u uyni masalan uchun kelinlarga o'tkazib bergan ekanlarda. Hech qisi yo'q. Egaligiga kelinga o'tib ketgan ekanda. Shunima egalik qilishga men bering demayapman. Yashash huquqlari bor. Nimaga desangiz, baribir hamma narsa diydordada, ertaga borsalar shu uyda kirsalar, balki kelin bilan yuzma-yuz bo'lsangiz, yana bir mehri jo'shir, nevaralaringiz yonizda yurib, bu deydigan bo'lsa, unga bir boshqacha bo'lar. Yo'q, keliningiz boshqasiga turmushga chiqdimi? Turmushga chiqmadi-ku, lekin bir og'iz ham aytmaydi, yo'q, kelmaydi. Xabarlari ham yo'q. Xabar ham olmaydi. Endi bu yerda o'g'lim anaqasi deb chirog'ini yoqib o'tiribman, bila olmayman. Hozir kechirasiz, Bekoboddagi uyingiz kimni nomida? O'g'limni nomida edi, hali o'zgartirdim. Meros rasmiylashtirdinglarmi? Yo, harakat qilmadim unga hali. Unda siz notariusga murojaat qilishingiz kerak. Merosxo'r deb topish haqida sizlarga meros ishi ochilishi kerakda. Meros o'sha birinchi navbatdagi merosxo'rsiz. Undan tashqari xotiniga ham qonuniy nikohda xotinlari. Xotinlari va farzandlari. Farzandlari siz hammangiz Bekoboddagi uyga merosxo'rsizlar. U Bekoboddagi uyi oldin merosini rasmiylashtiring. Keyin ulushini ajratasiz. Ana undan keyin sizda o'sha uyga mulkdor sifatida ulushdor sifatida sizning huquqingiz bo'ladi. Avvalbor xato qilgansiz, juda katta hadiya qilib, hadiya emas, hech bo'lmasa bir nima qilib qo'ysiz, vasiyatnoma qilib qo'ysiz bo'lar ekan. Shunda shoshdimmi, adashdim. Shundan keyin o'zgarib qoldim. Adashgansiz. Hozir hadiya shartnomasini haqiqiy emas deb topishga berish ham ancha qiyin ishda. O'sha nima xohlasiz murojaat qilishingiz mumkin hadiyani haqiqiy emas deb topishga. Ba'zi sabablari bo'yicha agar sizni aldab yo boshqa yo o'z xohishingiz bilan qilganmiz, uni bilmaymiz hozir nima bo'lgan. Endi bolamdan keyin ertaga menga ham bir narsa bo'lsa, ular ko'chada qolmasin deb kelinim ham shundoq ham ular merosxo'r bo'lardik. Yana boshqa farzandingiz yo'q, to'g'rimi? Ota-onangiz yo'q. Avvalo merosxo'rida ular shundoq ham. Ikkinchi navbatdagi merosxo'rlar. Endi bunday bo'ladi deb o'ylamaganlarda, yaxshi niyatda. Hozir sizga rasmiylashtirishni kim taklif qildi? Qattan bunaqa fikr tug'ildi, to'satdan. Uyi kelini nomiga o'sha hadiya qilish fikri qayerdan tug'ildi? Kelindan ham chiqdi. Bunaqa shoshma-shosharlik qilish kerak emas. Ayniqsa bugun moddiyatga taqilgan paytda moddiyat insoniyatdan ko'ra, qadr-qiymatdan ko'ra yuqori turibdi-da. Keyin shuni shoshib sal ana qilib qo'yibsiz. Haqiqat, lekin onaxon bolamdan keyin bolalari mana shular egalik qiladi shu yerga deb kelinni ham qizdek ko'rganlar-da. Kelin turmushga chiqqanini o'zida ro'yxatli bermagan. O'sha paytda o'zida muomalasi yaxshi bo'lmagan. O'sha paytda o'zida qop qochib yurardi deyaptilar. Demak, inson o'sha paytda shuni fikrlab, o'ylab, yana uyi o'tkazib bering deyapti. Qarang, ketma-ketlikda anaqasi maqsadi ayon bo'yapti-da. Mayli, o'tkazib beraman, boy aytganlaridek. Buni senga hadiya emas, meros qoldiraman. Qachonki men shu dunyoda bandalik bilan o'tadigan bo'lsam, o'shandan keyin mana saniga o'tadi. Vasiyatnomani bular xalq xohlagan paytlari qaytarib olish huquqlari bor. Shuning uchun kelin o'zida girdi kapalak bo'lib yurardi. Endi bir tarafdan u yoqda bolam ruhi chirog'i desam, bu yoqda yana bitta o'zim baribir yashayolmayman. Endi xo'jayinim to'g'ri erta vafot etdilar, bolam yonimda ovunchoq edi. Bo'lmasam siz ulushni ajratishga bering, notariusga murojaat qiling. Notariusga ariza berasiz, notariusga boring, o'g'lingizni o'sha o'lganlik haqida guvohnomalarini olib, o'zingizni tug'ilganlik guvohnomasini olib, notariusga murojaat qiling. Sizni ulushingizni ajratib beradi, o'zingizni ulushingizni o'zingiz tasarruf qilishingiz huquqingiz bor. Xohlasangiz sotasiz, bir xona uyga alishtirib yashaysiz. Hozir uyda qiynalgan bo'lsangiz. Eng yaxshisi siz o'sha uyga majburiy kiritib qo'yish bo'yicha sudga bering.
shu o'zingizni ota hovlingizda turmush o'rtog'ingiz yashagan uyda bolangiz tug'ilib yashagan uyga kiring. Baribir kirganingizdan keyin sizni ko'ksingizdan men o'ylayman hech kim itarmaydi. Ayniqsa 5 yashar bola aqlini tanigan bo'ladi. Sizga mehr qo'yadi, boshqa bo'ladi. Hech bo'lmaganda men yaxshi ko'raman. Hech bo'lmaganda biz yoshligimizdan bitta narsani ko'rdik. Bola taxtada kosa yasab o'tiradi, esingizdami? Yog'ochdan. Yog'ochdan. Nimaga buni qilyapsan desa, qariganingizda men ham shunda sizga ovqat beraman deydi. Bu qattiq zarba bo'ladi-da, ana u boshqacha burilish bo'lib ketadi. Shuning uchun siz ham boring, nevaralaringiz gapiradi baribir ona. To'g'ri muomala qilinglik, o'g'il odamni onalari bo'ladi. Baribir yaxshilanadi bu narsa. Masalan, ikkinchi tarafiga ham qaraylik-da. Hali bitta savolim bor edi. Sir bo'lmasa keliningiz necha yosh? 24. Hali yosh ekan-da kelin. Boshqa turmush quraman desa qarshilik bo'larmidingiz? Hali yosh ekan. Yosh narsa maylin turmush qilsa. Endi baribir bo'lamanmi? Ruh chirqillab qoladi. Balki o'sha qudalaringizni chaqirib, mahalla kuy aralashib, keliningizni o'rtaga olib maqsadini bilish kerakdir balki. Balki kelin boshqa turmush qurish niyatidadir. Biz kelinlar bilan bog'lanishga harakat qilganmiz. Ayonku, uy joyiga nomiga o'tkazib, aloqani uzdi degan. Xo'p, mayli, qarang. Kelinni baribir Begoboddagi hovlida ham mana buni aytib o'tira, ulushlari bor. Uchta farzandini ham qo'shib ulushlari bor-da, agar mol-mulk haqida gap ketayotgan bo'lsa. O'shaning uchun balki boshqa maqsadi bordi, turmush qurmoqchidir, yosh ekan, 24 yosh. Biz ham mana shu maqsadlari qanday ekan deb qiziqdik, kelinni taklif etdik studiyaga, lekin kelmayman dedilar. Biz bilan gaplashgan audio tasma bor, ular bilan hozir shuni taqdim etamiz. Marhamat. Endi bitta o'zi qolgan, bitta o'ynash orttirib, o'sha bilan chiqib ketmoqchi. U o'sha kishi aytyaptimi, uyingni sotdi. Uni bilmayman, shunaqa deb eshitdim men. U menga qorong'i. To'g'risi borgani qo'rqaman. Payt bayramlarda boraman, lishnerasi bormayman. Ota-onasi olib bermagan, xo'jayinim o'zi mehnat qilib qolganlar. Men hech kim xalaqit bermaydi, yeb ichib yashasalar bo'ldi. Yo'q, aytyapti, lekin uyga qaramayapman, uy avariyniy holatda. Yo'q, u darajada emas. Omonat topshirilganda u narsalar menga. O'sha to'y nima qolgan bo'lsa, o'zingimga menga vasiyat qilib yozib ketganlar. Bu omonatni egalariga topshiraman, ular nima qilsa qiladi. Ular mana shunday tug'ilgan inson, mana shunday o'ladi bu inson. O'zgaradigan inson emas. Meni umuman bezovtayam qilmanglar, menga bunaqa priключениялар qilmanglar menga umuman. Oxiratini o'ylasin, bir oyog'i yog'da turibdi, qancha umri qoldi. Duo qilib o'tirmaydimi undan ko'ra? Eshitayotganingizdek, mana kelinning ahvoli. To'g'risi, bu kelinni studiyada kutish niyatimiz ham yo'q edi. Birgina shu gapni gapirdi-yu, hamma savollarga nuqta qo'ydi qaysidir ma'noda. Aytishchi, bu hattoki Bekobodda hozir onaxon yashab turgan uylarini ham eri unga o'sha meros qilib qoldirgan, ha? Vasiyat qilib qoldirgan va men u uyni sotmayman deb oyoq tirab turib olgan. Rahmat desin onasi, men o'sha yerda yashashi uchun indamayotganligim uchun degan gapni aytyapti. Yoshingiz nechida, kechirasiz? 63. O'g'lingiz vafot etganiga qancha bo'ldi? Hozir u uy vasiyatnoma kelinga qilib ketganmi o'g'lingiz? Shunaqa ekan. Vasiyatnoma qilganda ham sizni majburiy ulushingiz bor. O'sha meros ochilgan paytda siz nafaqaxo'r bo'lgansiz, to'g'rimi? Demak, sizni majburiy ulushingiz bor. Hozir keliningiz ham ko'p gapirmasinlar. Qonuniy sizni haqqingiz bor, ulushingiz bor. Siz uyi xohlagan paytda meroslarni rasmiylashtiring. Sudga murojaat qiling, fuqarolik sudiga ulushingizni ajratib bersin. Ulushingizni ajratganingizdagi o'zi ulushingizni ajratgandagi xohlasangiz sotasiz, xohlasangiz turasiz. Munora opa, hech keliningiz bilan gaplashganmisiz? O'zi o'sha yerga borib gap yashash uchun imkonim bormi? Men bolalaringga qarab o'tiraman degan bir fikrlar bo'lganmi o'rtaylarda? Bo'lgan, gapirishga qo'ymaydi. Ichmanda bolam demasam, bolamni keyin og'iz ham ochtirmay o'zgardi. Shu o'zgargani mana shu bo'lsa kerak, bilmayman mana. Men o'zi ikkinchi guruh nogironman, ham qandli diabet, ham gipertonik. 200ga chiqib ketadi o'shanga. Suv beringlar, suv. Bir gap og'iz olsam pirt-pirt qilib ketsa, voy eshitmay qolay deyman, ko'p og'iz ham ochmayman. Bir tarafdan yolg'iz yaxshi nabaralarim sog'dim. Keliningiz aytdiki, sizni xarakteringiz ham og'irroq deb aytdi. Bu kelinni nimani ma'noda tutdi bunaqa keliningiz?
Ko'p gapirishga ham qo'rqaman, ortiqcha chirtirlab beradi. Endi yoqmayman deb bir joyda o'tiraveraman. O'shanga ko'p og'iz ochmayman, lekin ish chiqsa bir undan anaqasi bo'lmaydi. Bir nimalardir g'irlaydi boshim aylanib, o'shani qilib qo'yaman mana. Hozir xola, mana keliningiz 24 yoshda deysiz. O'g'lingiz 25 bo'ladi, 25 yosh. O'g'lingiz o'tganlariga 3 yil bo'lgan bo'lsa, hozir uli 22 yoshida beva qopdi-da. Endi keliningizga ham oson emas. 3ta bola bilan qolish unga ham alamzada. 23 edi. Значит, hozir 26 bo'ladi. Ana yoshini ham o'zim aniqlab. 23 yosh ham yosh, juda yoshda alamzada bo'ladi. To'g'ri. U ham nima deydi? Turmush o'rtog'im dunyodan o'tib qoladi deb turmush qurmagan, bilmaganki, u ham boshiga gurzi bilan urganday bo'lgan. Hayotda bu zarbasi unga ham qattiq tekkan. Endi siz ham ayol kishi, ular ham ayol kishi, yosh bolada. Yo, to'g'ri aytyapsiz, lekin erini dunyodan o'tishiga onasi aybdor emas, undan ko'ra ona ko'proq his qilyapti-yu bola o'zini. Oldindan sezgandek hamma narsani shunaqaga yo'yardi. 23 yoshida beva qolgan 3ta taqdirga agar hamma alamzada bo'ladigan bo'lsak, unda nima qilamiz yashab? Bu taqdir. Oson emas, to'g'ri, yosh paytda 3ta bola bilan qolgan bo'lishi mumkin, lekin unda onani aybi nima? Onani olib, siz erkak kishisiz-da ayol kishini tushunmaysiz. Erkak kishi boshqacha gapiryapti. Ayol bo'lganingizda unaqa qara, ikkinchi guruh nodir. Maylimi, gapimni oxirigacha yetkazay, tugatib oling. Bitta yechim, xola taqachida hali ham o'sha doimiy ro'yxatda turgan ekansiz. Yechimi keliningiz bilan o'zingiz borib o'tirib, bir gaplashib, ona bola bo'lib, yurakdan gaplashishingiz kerak. Kelin ham 3ta bola bilan o'zi dovdirab qolgan baribir. Unga oson emas hozir. Endi dovdiramaydi. Hozir gaplari. Uzr gapingizga. U dovdiradigan, birovni haqiqiy yaxshi ko'radigan yomonlashmas. Chars-chars qilsa, o'shandan nari qochaman. Shu bir narsa desa, o'sha yerda topa tashab qo'ymaydim. Qarang, hozir o'zimni olib qochaman. Unaqa ja mehr qo'yadigan emas. Lekin oldindan sezgandek hamma narsani. Kechirasiz, hozir yetdingiz. Men nogironman. Qachondan beri nogironsiz? 10 yillardan oshdi. 10 yildan beri hadya shartnoma qilayotganda ham o'sha kasallaringiz bo'lgan, to'g'rimi? Siz hozir sudga murojaat qilasiz, hadya shartnomasini haqiqiy emas deb topishga. Tushundingizmi? Agar siz kasal o'sha baraqalarni tekshirib ko'rish kerak, hammasini so'rovnoma qilib. Shunda nima bo'ladi agar? Siz ro'yxatda turasizmi? Ikkinchi guruh nogironmi? Ha, ikkinchi guruh nogironi. Balki o'shani aniq aytsizlar deganman. Balki baland, haligi qon bosimi, o'zini bilmagan holatlari bo'lishi mumkin-da. Xo'sh. O'sha nima qilyapti? Ixtiyorida dedi-yu, nima deydi? O'zini kuchli affekt anaqasida men qo'l qo'yibordim, men qildim shuni. Ya'ni bilmay, o'zim bilmadim nimaga qo'l qo'yayotganimni, nima qilayotganimni. Shu davrda kasalliklaringiz varaqalari bo'lsa, davolanganmisiz? O'shalarni ham olish kerak-da, sudga murojaat qilasiz. Hozir kelinda bir gapidan ma'lum bo'ldi, meni bezovta qilmanglar. Bularni o'sha mahallalarga borib surishtirib ham keldik. Hozir Bekobodda o'sha yashab turgan uylarni holatlarini ham syomka qilganmiz. Hozir ijodkorlarimizdan iltimos qilaman, mana shu lavhani qo'yib berishsa. Thank you.
Ona aslida nolayotgani yo'q. Uyim, joyim yo'q, deyotgani yo'q. Shunchaki yolg'izman, deyapti. Endi har xil fikrlar bo'lyapti-da. Kelin o'sha vaqtli turmushidan ajralib, ya'ni turmush o'rtog'i vafot etgandan so'ng unda ham shu depressiya holati, to'g'ri. Lekin ona undan hech narsa talab qilayotgani yo'q. Yaxshi bo'lganligi uchun, ya'ni ona bolamni yodgorliklari, mana shu o'g'illari, farzandlari bor, shularga qoladi bu uylar deb uni ham o'tkazib bergan, ya'ni o'zi yashab turgan, o'ziga taalluqli bo'lgan uyni ham o'tkazib bergan. Shunchaki bu ona xohlayapti nabiralari kelib xabar olib turishini, kelin bir haftada bir marta bo'lsa ham bir kosa ovqat ko'tarib kelishini, yoki bo'lmasam o'sha taqachidi uyiga keling oyijon, men bilan turing, bir kosa ovqat kimni o'ldiribdi, qo'shniga ham beramiz-ku, deydi-ku odamlar. Shuni xohlayapti, hech narsa xohlamayaptilar boshqa. Anaqa onaxon kelinni kim topgan o'zi? O'zimiz. Mahalladagilarga murojaat qilganmisiz? Taqachidagi mahallaga bosh holatlarni tushuntirganmisiz? Birinchisin bo'lmasa mahallaga murojaat qilib ko'ring. Kelin bilan ham gaplashinglar. Mana bugun kelmabdilar, gaplashardik. Balki insofga kelar. Umuman aloqaga kirishishni istamayapti. Biz yana qayta-qayta qo'ng'iroq qilib, albatta, keling, hech bo'lmaganda yuzingizni ko'rsatmaymiz, efirdan tashqarida gapirasiz desak ham, mani umuman bezovta qilmanglar deb go'shakni qo'yib qo'ydi va umuman ko'tarmayapti telefonimizni. Hozir yashayotgan joyingizda mahalla, qo'ni-qo'shni sizdan xabar olib turishadimi? Xabar oladi. Hozir men ta'sirlanib ketdim, kelinlarini gapini eshitib. Agar tarbiyali kelin bo'lganda, meni erim pulga kelgan bu narsalar erimning mulki demasdi-da. Agar oilada tarbiya olganida, ota-onasidan tarbiya olganida shu meni xo'jayinimni boqib qo'ygan, katta qilib qo'ygan onasi. Onasining ham haqqi bor. Hozir agar u haq bo'lganda, kelin haq bo'lganda shu gapni aytmasdi. Meni xo'jayinim sotib olgan, bu joylarni o'zini mehnatiga sotib olgan. Shu mehnatning orqasida kim turibdi? Ona turibdi. Hozircha xolalarga o'tirishdi. Nima deyishadi, Marhamat? Qarindoshlarim bo'lishi mumkin dedingizmi hozir? Nima deganingiz mana shu? Yo, keldi, ketdi odam haqida. O'g'lim ishxonasida, yo o'rtog'i teyamta xabar oladi, baraka topsin. Kelinimdan ko'ra ular, chunki menga nima alam qiladi? Xo'jayiniku turmush o'rtog'i meni o'g'lim deb biror marta kuyib yig'laganini ko'rmay, ichim yonib ketadi. Ali ota-onaniki meros, bolaniki olmos, pichoqda sanchgandek biror marta yig'lagan, mayli. Yosh ekan. Telefonimni beraman, menga murojaat qilasiz, Alloh o'zi yozib beraman arizalaringizni. O barib topshirasiz fuqaroli sudga. Yig'lamang, nimaga yig'laysiz? Yo, qanaqa erkak qanaqa bo'lishi mumkin? Ko'zim yaxshi ko'rmasin, yuramasin. Xola, hozir o'sha keliningiz mana shu studiyani baribir ko'radi. Chunki ko'radi. Ko'rsa bir narsani bilib qo'ying, Nigoraxon, bir narsani. O'sha uyi sizga vasiyat qilgan bo'lsalar, qaytarib olish huquqlari ham bor. Qaytarib olgan paytda o'sha siz aytayotgan mana hozir biz ekranda ko'rgan xaroba uyda qaysidir qismiga borib sizni yashash taqdiringiz ham bitilgan. Bular aytganda o'sha qaytar dunyo bo'lganda o'sha hovlida yashaysiz hali siz borib. O'sha hovlida qolasiz siz borib. Men yuristimiz Munavvar opaga alohida rahmat aytmoqchiman, sababiki mana hozir holatni ko'rib turib aytayaptilarki, ko'rsatuvdan so'ng menga murojaat qiling, men hammasini o'zim yo'l yo'rig'ini ko'rsataman, deyaptilar. Aslida ko'rsatuvga mana shu ekspertlarimizni bekorga chaqirmaganmizda, onaxonga oz bo'lsa-da yordamimiz tegsa biz xursandmiz albatta. O'zlari buning uchun xohlashlari kerak-da. Albatta. Siz turing o'rningizdan, harakat qiling. Bekobodda qolmang, endi Toshkentda shaharning o'rtasida uyingiz bor ekan, joyingiz bor ekan. Sudga bering birinchidan kiritishga. Ertaga agar xudo ko'rsatmasa, taqachi hovli. Agar keliniz turmushga chiqib qo'ysa, kiyo bo'lmuş bu uyga kelib oladigan bo'lsa, ertaga kirganingizdan keyin ham yasha olmaysiz. Siz bitta yo'lingiz bor. Bekobodda yashayurasiz-da, o'sha mahallaga kirib hozir bir odobli uzoq qarindoshdan yaqin qo'shning yaxshi degan. Shunga yoshli bor. Uysiz, joysiz, odobli, hali uyim joyim onamga qarayman degan bolla bo'ladi. Mahallaga shunaqa bir oilani sizga biriktirib bersa, ham o'sha insonlar yashaydi, sizga ham qaraydi. Ularning bolalari siz bolalaringizdek bo'ladi. Qolgani bo'lsa kelinga hisob bersin. Rahmat kattakon. Bir narsani aytib o'tmoqchiman, psixologlarimizga so'z navbatini berishdan avval, misol uchun biz o'zimiz 3 xonali, 4 xonali uyda domda yashaganimizda ham uyda hech kim bo'lmasa bizni uy yutib yuboraydi-da. Katta hovlini aytmasak ham bo'ladi-da. Yosh katta odam, kuch-quvvati yo'q, shunaqa uyda yashashga qo'rqadi-da, cho'chiydi-da.
Hammamiz qo'rqamiz. Shuncha yildan beri bir o'zlari yashab kelyaptilar. Psixologlarimiz nima deyshadi? Qanday maslahat berishadi? Marhamat. Assalomu alaykum. Men eshitdim. Hech kim bu narsani hayotda shunaqa bo'lishini xohlamaydi-da. Endi shunday bo'ldi. Hozir men eshitib o'tirganimda siz bir ozginagina nochordek o'zingizni tutyapsiz-da. Bir chekkada, men bechoraman. Meni kuchim yetmayapti deb. Bilasizmi, siz juda kuchli ayolsiz, onaxon. Chunki 28 yoshda beva qolib o'z farzandini o'zini kuchi bilan katta qilib oyoqqa qo'yish bu har kimga emas. Manaman degan erkak ham qila olmaydi ba'zida bu ishlarni. Undan tashqari siz o'g'lingizni ham qabrga qo'yibsiz. U ham sizdan katta matonat talab qilgan, katta kuch talab qilgan. Siz juda kuchli insonsiz. Faqat o'sha kuchingizni esingizdan chiqarib qo'ygansiz. Mani sizga taklifim, hozir yuristlarimizning fikrini eshityapman. Juda to'g'ri fikr berishyapti har biri. Bu yerda siz hozir mana aytayapsizki, o'g'limni chirog'i deyapsiz, boshqa deyapsiz, bilasizmi? Kechagi kun bu o'tmish. U o'tib ketdi. Uni o'ylaganimiz bilan hech narsa o'zgarmaydi. Hozir o'g'limni chirog'i deb o'tirsangiz, o'zingizga yomon qilib qo'yishingiz mumkin. Shuning uchun mani fikrim, mani sizga psixolog sifatida tavsiyam, yuristlarning fikriga qo'shilgan holda shikoyat qiling, arz qiling, o'zingizni huquqingizni tiklang, kuchli ekanligingizni eslang, onaxon. Bu yog'iga baxtli, saodatli hayot kechirishga siz ham haqlisiz. Rahmat. Yana bir narsa qiziqda, shuncha mana Begobodda ham uyingiz bor, bu yerda ham uy bor. Bironta mahallalardan yordam so'ramaysizmi? Shu mahallalar murojaat qilmadimi keliningizga? Birinchi navbatda sutkacha bormasdan keliningiz bilan suhbat o'tkizib, biron nimaga kelisha olish iloji bormi yo'qmi? Kelin bilan shu narsani kelishib bo'lmaydi, ishga qo'ymaydi. Mahallalarga murojaat qilganmisiz? Murojaat bo'lmasa, qama mahalla yordam berishadi mahalla. Yo'q, keliningiz bilan sizni munosabatingiz. Shu uy masalasida mahalla ko'rganmi shu ishni? Xabari bor, kelin umuman kelmasligini uylariga. Bundan xabari bor. Onaxon kelindan juda qattiq qo'rqadilar. Birinchi navbatda mahallaga chiqib gapirishga ham qo'rqadilar. Mana hattoki bu yerga ham kelishga qo'rqdilar o'zlari. Birinchi navbatda nevaralarga murojaat qilish uchun xonajonni o'zlarida birinchi navbatda kuch, ishtiyoq topishlari kerak. Hozir chuqur depressiyada, ya'ni kundalik rutinga aylangan, doimiy 3 yildan buyon davom etayotgan stress holati xolada hattoki mana shu murojaat qilishga yo'l qo'ymaydi. Stress buncha cho'zilmaydi, mana psixolog bilanlar. Bu holat psixologiyada garanta psixologiya, ya'ni o'sha yoshi buyuk insonlar bilan ishlanadi. Bulardagi eng katta muammo ya'ni yolg'izlik, atrofdagilarni tushunmaslik holatidan ko'p shikoyat qilishadi. Aynan xolajonni bu studiyaga yetaklab kelgan muammo ham aslida shu. Birinchi navbatda o'zini ruhiy holatlarini yaxshilab, qanaqadir psixologik terapiyalardan o'tib, o'zlarini ruhiy holatlarini tiklab olgandan keyin bu holatni, bu ishlarni davom ettirishlari mumkin. Hali bir narsa so'ramadik sizdan. Oladigan nafaqangiz, kezizga keladigan pul o'zingizga yetadimi? Ro'zg'oringizga muhtoj bo'lmaysizmi? Mana dori-darmoningiz bor ekan, saxirman deyapsiz. 800 muhtoj bo'lmaysizmi? Yo, amallima endi nima qilamiz? Bir xil narsa uydan ham chiqadi, meva-cheva. Lekin hovlingizni juda chiroyli qilib qo'yibsiz, gullar ekibsiz, tuvaklarda ham avvallaringiz ko'p ekanda, bular ham hayotga bo'lgan qiziqishlari, yashashga bo'lgan intilishlari nima? Siz hozir yolg'iz qolmaslik uchun iloji bo'lsa, bular to'g'ri aytdilar, balki yosh oila bordir, hovliga muhtoj, yashashga, uy joyga muhtoj bir talabalar bordir. Kim kelsa eshigingizga kiritib, birga tursangiz, sal chalg'iysiz xolat. Bunaqa qiladigan bo'lsalar, kelin kelib to'polon qilishi bu aniq. Esa o'sha kelin to'polon qilmaslik uchun uni ajratib olishga huquq bordi. Sizni nevaralaringizni ko'rish huquqingiz bor. Sutka beradi. Ularni sog'inaman. Siz sutka agar beradigan bo'lsangiz, xuddi anu ayol eriga, er ayoliga ko'rsatmagandek, sizda ham xuddi shunaqa huquqingiz bor. Oldin vasiylik homiylik bo'limiga bobo buvila nevaralar bilan ko'rish huquqlari bor. Vasiylik homiylik bo'limiga murojaat qilasiz va spon sponga murojaat qiling. Agar spon hal qilmasa, undan keyin sudga murojaat qilish mumkin. Hozircha mana qarang, hola, hamma fikrlarni eshitdim, psixologlarni ham eshityapmiz. Bitta narsada, bular aytayapti, yo, birdan qilsin. Bir nisbatda sizni o'sha xayolotda men o'zimni tasavvur qilib ko'rdimda, bir kunginaga juda qo'rqinchli haqiqatda o'sha qanaqa hovlida yashash. U hovlida yashagan odamning kuchi ham, energiyasi ham o'lib ketadi. Qanaqa murojaat?
mana yuristlarimiz, deputatlarimiz, hamma kelgan ekspertlarimiz sizga maslahatlarini berishdi. Qolaversa, yordam qo'lini ham uzatishyapti. Hamma o'sha nima qilish kerakligini yuridik tomonlama demoqchiman, yordam beraman deyaptilar advokatimiz. Bilasizmi, aslida onaxonni niyatlari uy-joy ham emas, pul ham emas. Bularni qiynayotgan birgina narsa bu yolg'izliklari. Hayhotdek hovlida bir o'zlari. Odam bir o'zi bo'lsa, biz yoshlar ham bir o'zimiz bo'lsak, uyda ovqatlangimiz kelmaydi, bilasizmi? To'g'risida, yonimizda oilamiz, bola-chaqamiz bo'lsa, ovqat qilamiz, ular uchun nimadir tayyorlaymiz. Bir o'zi inson, menimcha, umrini o'zi qisqartirib yuborsa kerak. Faqatgina o'sha o'g'illardan qolgan farzandlari kelib, bir o'zi kelib xabar olib, "Oyjon, yaxshimisiz?" degan gapini kutyapti bu onaxon. Odamlar bor, qaniydi, otam, onam hayot bo'lganda edi. Eh, nimalar qilmagan bo'lardim deyishadi. Begona qariyalarni ko'rganda jonini berishadi. Odamlar bor, har gal uyda ovqat qilganida yonimda qariya yashaydi, yonimda homilador yashaydi deb qilgan ovqatdan bir kosa chiqaradi. Nahotki, bugun biz insonmiz-ku, nahotki o'z kelini zug'um o'tkizmayotgan kelin bo'lsa aslida-da, o'z kelini shunchaki kelib xabar olishga ilojisi bo'lmasa, imkoni bo'lmasa, xohishi bo'lmasa, xayf bunday kelinlarga. Balki mana shu ko'rsatuvimiz orqali keliningiz ko'rayotgan bo'lsa, balki o'sha qalbi ochilib, qilgan xatosini, qilayotgan xatosini tushunib yetar. Keliningizga aytadigan gaplarni ekspertlarimiz ham aytishdi. Unutmang, bu dunyo bumerang deyishadi, qaytar dunyo. Siz bugun ikkita hovliga egalik qilyapman. Endi u uydan meni hech kim chiqara olmaydi deyotgan bo'lishingiz mumkin. Agar yomonlikka yo'yiladigan bo'lsa, onaxon o'zlarini haqlarini oladilar-da va sizga o'sha qolganini tashab ketadilar. Lekin u ham sizga ham nechidir yilga berilyapti. Undan u yog'iga, u yerdan ozgina bir qism tuproqni ham olib keta olmaysiz. Vijdoningizga havola hammasi. Biz sizlar xayrlashamiz, azizlar. Keyingi safar uchrashguncha omon bo'ling.